ko'rganingizdagi tungi soat 18-20lar atrofida Samarqand shahar hududidan o'tuvchi M37A avtomobil yo'lining 37-kilometrida tungi vaqtda harakatlanib kelayotgan ushbu Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi tezlikni me'yoridan oshirganligi hamda yo'l harakati qoidalariga amal qilmaganligi natijasida yo'lni ikkiga ajratib turuvchi temir to'siqqa kelib urilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Natijada transport vositasi ichida bo'lgan 4 nafar yo'lovchi va 1 nafar haydovchilar olgan tan jarohatlari natijasida voqea joyida beva hayotdan ko'z yumgan. Bu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, tungi vaqtlarda transport vositasini boshqarganda yo'l harakati qoidalariga amal qilib, charchoqlik holatlari yuzaga kelganda yo'lni yorug' joylarida to'xtab, ozgina dam olib, undan so'ng transport vositasini boshqarishlarini o'zi va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmagan holda, yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda transport vositasini boshqarishlarini so'rab qolamiz.